Ustozga berilgan eng katta e'tirof uning mehnatlariga bo'lgan e'tirofdir. Qachonlardir maktabda ishlashni ikkilanib qabul qilgan o'qituvchi uchun bugun maktabdan azizroq maskan yo'q. Albatta buning ham o'z sabablari bor. Endilikda ular o'z vazifasiga kirmaydigan yumushlardan xoli. Bor vaqtini bilim berishga sarflayotgani bilan birga ularning oylik maoshlari ham anchagina ko'tarilib, turmush tarzi ham yaxshilanayotganidir. Davlatimiz rahbari ishtirokida o'tgan yig'ilishlardan birida o'qituvchining oylik maoshi 1000 AQSh dollariga yetishi haqida aytgan so'zlari o'sha paytda ko'pchilik uchun ishonarsiz so'zlar bo'lib tuyulgani rost. Ammo oradan ko'p o'tmay bu so'zlar haqiqatga aylana boshladi. Kasbiga fidoyi o'z ustida mehnat qilgan o'qituvchilar aynan shu miqdorda va bundan ham ortiq miqdorda maosh ola boshlashdi. Endi kirgan vaqtim misol uchun oyligim 1 million 400 1 million 500 atrofida bo'lgan. Hozirgi kunda o'zining ustida ishlaydigan o'qituvchi, harakat qiladigan o'qituvchiga bemalol 1000 dollar atrofida haqiqatan oylik olish mumkin. Yaqindagina Shahrisabz tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabida 10 ga yaqin o'qituvchilarning 1000 dollardan ortiq maosh olayotgani haqidagi xabarlar e'lon qilingani soha xodimlari qatori jamoatchilikni ham xursand qildi. Biz ham bevosita ushbu maktabda bo'lib, undagi ish jarayonlari va durustgina maosh olayotgan o'qituvchilar bilan suhbatda bo'ldik. Oldin bu tasavvur bo'lmagan. Shunchalik nimamiz o'zgarib ketdi-ku, mana ta'limga, nimaga e'tibor yoki o'qituvchilarga prezidentimiz tomonidan shunchalik sharoitlar yaratib berilishi. Bu narsani kutganimiz yo'q edi. Bularning bari oddiy deydi o'qituvchilar suhbat davomida. Endilikda dars o'tish va o'z ustimizda ishlashdan boshqa tashvishimiz yo'q. O'quvchilarimiz erishayotgan yutuqlar, biz uchun o'tkazilayotgan tanlovlar o'z-o'zidan maoshlarimizni oshishiga xizmat qilyapti. Eng muhimi, davlatimiz tomonidan o'qituvchi maqomining oshirilayotgani va bizni boshqa yumushlardan ozod bo'lganimiz turmushimizni ham farovonlashtiryapti, deya qo'shimcha qilishdi ular. O'zim erishgan yutuqlarim shu 2013 yilga kelgan bo'lsam, keyingi 2020 yildan boshlab 3 yil mobaynida yutuqlarimiz anchagina oliy o'quvchilarimiz olimpiadaga, xalqaro olimpiadaga, viloyat olimpiadalariga qatnashib yaxshi o'rinlarni olib kelmoqda. Xalqaro sertifikatim Google Education Level 2 dan olganman, sertifikat 50% ustamasi bor. Har bir darsimga nisbatan 50% ustama to'lanadi. Yuqori maosh olayotgan hamkasbidan qolishmaslikka harakat qilish an'anasi ushbu maktabda hozirda 10 ga yaqin muallimning 10 million so'mdan maosh olishini ta'minlagan ekan. Hozirda men rahbarlik qilayotgan maktabda 10 ga yaqin ustozimiz 10 million va 10 milliondan oshiq maosh olishmoqda. Yuqori maosh oladigan ustoz o'z mehri va e'tiborini albatta shogirdlariga qaratadi va o'zini ustiga ishlashga va shogirdlarini yuqori natijalarga erishishga harakat qiladi, chunki u oyligi maoshidan ko'ngli to'q. Ta'limdagi islohotlar natijasida ko'ksiga shamol tegib, kundan-kunga qadri va qimmati oshib borayotgan ustozlarga har qancha e'tibor va e'tirof kam aslida. O'zining ko'z nuri, qalb qori, butun borlig'ini yosh avlod tarbiyasiga bag'ishlagan o'qituvchi va murabbiylar mehnati, jasorati har qanday yuksak bahoga munosibdir. Barcha ustoz va murabbiylarimizni bugungi kasb bayramlari bilan biz ham muborakbod etamiz.